Bo'lsa-chi, Onam xursandlar mana. Ichi ham yosh bo'ladi. Onamni dugonalari, Dilnurani oyisi. Odam ichi Irodani negativ oyisi. bo'lishi kerak emasda. E, qanilar Gulchehra opa? Hozir kelyaptilar. Kelyaptilarmi? Yo, endi kelyapti ekan, endi. Assalomu alaykum. Keldinglarmi? Qanaqasi? Voy, yaxshimisan? Katta qiz bo'lib ketgansiz deya. Katta qiz bo'lib ketganingni qara. Gulchehra Sa'dullayeva o'tgan kunlar filmida suygan xotiningiz kelayotganmish deydigan o joylari bor-ku. Eslamasizlarmi? Yoshliklaridagimi ko'rinish? Shuni ko'rsam, qashi shu qizini o'sha sahna esimga tushadi. Suygan xotiningiz kelayotganmish degan sahna ko'zim oldiga keladi. Rostdan. Shunaqa yomon o'xshaydimi? Qanilar? Kelyaptilar. Alohida alohida kelyapsizlar. Anaqa.